spektakl namoyishiga oz fursat qoldi. Sahna ortidagi so'nggi tayyorgarlik. Hayajonlar esa yanada ortmoqda. Hayajonlanmaymiz, ozgina qoldi, sahnaga tushamiz, hammasi joyida bo'ladi. Men siz bilan. Shunaqa yuragim tez urayapti, barcha hayajonlanyapman. Hammasi yaxshi bo'ladi. E'tiborlisi mazkur sahna asaridagi rol ijrochilar professional aktyorlar emas, balki o'qituvchilar hisoblanadi. Tarix fani o'qituvchisi bo'lganligim tufayli tarixiy davrlarda yashagan insonlarning qiyofasini aks ettirish menga oson bo'ladi deb o'ylayman, chunki o'sha davrda yashagan odamlarning xarakteri, ularning yurish-turishi tarixiy manbalar orqali ancha tanishdir. Vatan kabi mangu Navoiy deb nomlangan ushbu adabiy badiy, musiqiy ma'rifiy nafosat bazmi Hazrat Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlandi. Buxoro viloyat musiqali drama teatrida tashkil etilgan tadbirda akademik va xalq badiy jamoalari tomonidan kuylangan mumtoz kuy-qo'shiqlar tomoshabin ongida o'sha davr muhitini gavdalantirishga xizmat qildi. Darsda ko'p eshitamiz. Lekin bu sahnada jonli ko'rganimiz bizga juda katta taassurot qoldirdi. Sahnaviy ko'rinishlarda o'qituvchilarning asosan Navoiy hamsasidagi 5 dostondan parchalar ijro etishgani bejizga emas. Chunki dostonlar mohiyatida insonni axloqiy, ma'naviy jihatdan komil ko'rish, uni yuksaltirishga intilish, har jihatdan kamolga yetgan inson ideali markaziy o'ringa qo'yilgan. Menga yoqqan obraz bu Farhod obrazi bo'ldi. Bu obrazda komil inson ta'riflangan. Bu obrazlardan o'zimizga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqardik. Mazkur adabiy badiy kecha 600 dan ortiq yosh tomoshabinda katta taassurot qoldirdi. Ulug' bobokalonimiz tavalludiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishi barcha ta'lim muassasalarida davom ettirilmoqda.